Assalomu alaykum hurmatli dasturchilar. Bugun biz sizlar bilan sonlar nazariyasi bo'limini davom ettirgan holda 3-chi darsimizda qanday qilib n-gacha bo'lgan barcha tup sonlarni aniqlashni, ya'ni barcha tup sonlarni topishni ko'rib o'tamiz. Oldingi darsimizda qanday qilib sonni tuplikka tekshirishni ko'rib o'tgandik va xuddi shu yo'ldan foydalanib har bitta n-gacha bo'lgan sonni tuplikka tekshirib chiqishimiz ham mumkin, lekin bu usul samarali usul hisoblanmaydi. Shuning uchun biz boshqa qadimiy usullardan, qadimda ancha oldin o'ylab topilgan, ya'ni grek va olimi Eratosfen tomonidan o'ylab topilgan algoritmni ko'rib chiqamiz. Eratosfen g'alvari algoritmi juda ham tushunishga oddiy, lekin shunga qaramasdan juda ham samarali usul hisoblanadi. Eratosfen g'alvari algoritmi qadamlariga o'tamiz. Birinchi bo'lib biz 2 dan n-gacha bo'lgan butun sonlar massivini yaratib olamiz. Undan keyin p ni 2 ga teng deb olamiz. Ya'ni eng kichik tup songa teng deb olamiz va biz barcha p ni ko'paytuvchilarini murakkab son sifatida belgilab chiqamiz. Ya'ni 2p, 3p, 4p, ya'ni 4 ni 6 ni, 8 ni va hokazo ketib n-gacha bo'lgan barcha qanaqa 2 ga bo'linadigan sonlar bo'lsa, ularni o'chirib chiqamiz. Xuddi shunday davom etamiz va p ni keyingi tup son sifatida, ya'ni 3 sifatida olamiz. 6 ni, 9 ni, 12 ni o'chirib chiqamiz. Va xuddi shunday davom etib, oxiri algoritmimiz tugagan paytda bizda qoladigan narsamiz bu bizga n-gacha bo'lgan tup sonlarni beradi. Algoritmni vizual ishlashini ko'rishingiz mumkin. Bunda 2 ni bo'luvchilari bo'linib chiqyapti. Undan keyin 3 niki va bu yerda biz tup sonlar sifatida bizga qaysi son berilgan bo'lsa, shularni o'zimizga belgilab olyapmiz. Xuddi shunday algoritmimiz davom etyapti. Mana ko'rib turganingizdek 120 gacha bo'lgan tup sonlarning barchasini ko'rib topib chiqdik. Endi algoritmni realizatsiyasiga o'tadigan bo'lsak, biz Eratosfen CF, ya'ni Eratosfen g'alvari nomli C++ fayl yaratib olganmiz va unda barcha kerakli narsalar, har doimgidek barcha bizga kerakli narsalar, dastur ishlashini hisoblashga kerak bo'ladigan barcha narsalarni yozib olganmiz. Faqat farqli jihati, bu yerda biz chiqarmoqchi bo'lgan natijamizni faylga yozamiz bu safar. Chunki ko'p narsa chiqishi mumkin. Birinchi navbatda qiladigan ishimiz, bizga oldin 100 gacha bo'lgan tup sonlarni topaylik barchasini. Birinchi navbatda biz bu massivini yaratib olamiz. Ularni primes deb nomlaymiz. Bu primes nomli massivimiz bu n plus 1 hajmli bo'ladi. Ya'ni bizga n indeks ham kerakligi uchun biz n plus 1 hajmli massiv yaratib olamiz va keyingi qiladigan ishimiz, biz barcha sonlarning boshida tup son deb tasavvur qilib turamiz. Ya'ni barcha massivimizni bizda bu massiv indeksi sonimizni beradi, ya'ni 0 1 2 3 va massiv o'zining qiymati, ya'ni true false'iga uni tup yoki trop tup emasligini bizga bildiradi. Ya'ni biz hammasini hozir true ga, ya'ni tup son deb tasavvur qilyapmiz va endi qiladigan ishimiz sikl ochib olamiz va siklni 2 dan boshlaymiz, ya'ni o'sha birinchi eng kichik tup son va n-gacha bo'lgan n-gacha yuramiz va qaraymiz. Agar bizning o'sha primes ning aynan i-inchi indeksidagi qiymatimiz, ya'ni i-inchi sonimiz agar tup bo'ladigan bo'lsa, biz
ularni ko'paytuvchilarni o'chirib chiqishimiz kerak. Ya'ni i ko'paygan i dan boshlaymiz va n gacha har safar uni i ga oshiramiz qiymatni. Bunda o'sha o'zi 2p, 3p, 4p ko'rinishida ketadi va har bitta massifimizni o'sha g-inchi qiymatini false qilib belgilaymiz. Va o'zi algoritmning asosiy qismi shu bilan tugaydi va oxirida uni faylimizga javob sifatida chiqarib qo'yishimiz kerak. Ya'ni yana 2 dan boshlaymiz. N gacha i plus plus va bunda qaysi massifimizning qaysi qiymati trueligicha qolgan bo'lsa, ya'ni tubligicha qolgan deb bo'lsa, ular ya'ni i soni bizga javob bo'ladi. Hop, ishlatib ko'ramiz. Hop, ishlash vaqtini ko'rib turibsiz. Outputni ochib tekshirib ko'ramiz. Mana, ko'rib turganingizdek, outputda 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 100 gacha bo'lgan barcha to'p sonlarni chiqarib berdi. Lekin shunga qaramay, bu algoritmni biroz yaxshilash mumkin. Ya'ni birinchi eng asosiy qilinish kerak bo'lgan ish bu n gacha tekshirish shart emas, ya'ni o'chirib chiqishda n ni ildizigacha tekshirib chiqish yetarli. Buni sababi aytaylik 100 gacha bo'lgan sonlarni ichida 100 ni eng katta shu ko'paytuvchisi faqat bori 10. Qolgani undan katta bo'ladigan sonlar ungacha bo'lgan oraliqda uchib ketadi. Aytaylik 25 sonimiz 5 ga nimada 5 kelganda bu 25 sonimiz uchib ketishi kerak. Yoki agar u sonimiz tub bo'ladigan bo'lsa, u ildizigacha bo'lgan sonlar ichida uchib ketgan bo'lishi kerak. Agar murakkab bo'ladigan bo'lsa, agar u tub bo'ladigan bo'lsa, demak, uni ildizigacha kelgan sonlarda uchmadimi? Demak, bu sonimiz bemalol tub deb olsak bo'ladi. Oldin shu holatida o'zgartirmagan holatda keling algoritmni ishlashini 1000 yoki yo'q, yaxshi 10000 da tekshirib ko'raylik. Ko'rib turganingizdek ishlayapti. Yomon emas. Lekin 100000 ga chiqaradigan bo'lsak, ana ko'rib turganingizdek algoritm hech qanday javob chiqarmay qo'ydi. Ya'ni bunda xotira bo'yicha xotira bilan qanaqadir muammolar, xullas xotiradan oshib ketish shunaqangi muammolar yuzaga keladi. Shuning uchun biz bu narsani kvadratga ko'tarish orqali ishlatib ko'rishimiz mumkin. Adashmasam, mana ishladi. Endi mana ko'rib turganingizdek ishlayapti. Outputni ochib ko'rsak, mana juda ham 10000 gacha 100000 gacha bo'lgan sonlarni hozir chiqargan. Bu asosiy optimallashtirish kerak bo'lgan joyi shu, lekin yana bir narsa bu massivni lokal tarzda e'lon qilish. Ya'ni massivni o'zi odatda lokal tarzda e'lon qilish tavsiya etilmaydi. Ko'pincha biz uni global tarzda e'lon qilib unga kattaroq boshlang'ich qiymat berib qo'yamiz. Lekin shunday ham, ya'ni Eratosfen G'alvar algoritmini realizatsiya qilishda bu dasturda 10 usti 6 dan katta bo'lgan sonlar uchun bu algoritm yana o'sha xotira bo'yicha muammolar keltirib chiqaradi. Shuning uchun
Bu algoritmni o'sha chegaraviy qiymat sifatida 10:6 yoki 10:7 sifatida qaraladi. 10:7 buni kattaroq qilib e'lon qilishimiz mumkin va 10:7 da ham ishlatib ko'rishimiz mumkin. 1 2 3 4 5 6 7 Ko'rib turganingizdek, 10:7 da ham algoritmimiz ishlayapti, lekin agar 10:8 qiladigan bo'lsak, bu vaqtini keskin oshib ketganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ani ko'rib turganingizdek, 10:8 berganimizda dasturimiz ishladi, lekin 8 sekund bu juda ham biz uchun sekin hisoblanadi. Shuning uchun bu algoritmni asosan amalda qo'llashda faqatgina 10:6 chegara bilan qo'llash tavsiya etiladi. Bugungi darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Agar darsimiz yoqqan bo'lsa, uni videoni o'z do'stlaringiz bilan baham ko'ring, YouTube videoga like bosing, YouTube va Telegram kanallarimizga a'zo bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Ko'rish